Birorta mol qo'yi jigarini yog' bosmagan. To'g'rimi yo'qmi? Probiotik degan narsaki tayyor bakteriyalar. Tushundingizmi? Mana siz o'sha laktobakterin bergan paytingizda ham ketini qilmagansiz. Bergansiz 3-4 kun ichi to'xtagandan keyin yana tashab qo'ygansiz. Bu tayyor bakteriya, qarang. Bakteriya ichingizda yashab ketish uchun endi unga ovqat kerak-ku. To'g'rimi yo'qmi? Ovqat kerak. Mana shu ovqati bilan birgalikda bekorga bitta meva sabzavotlarni qo'yib qo'ymayapti. Men har doim aytaman, o'rtoqlar, po'choq bilan yeng meva-chevani, chunki po'choqlar bizni ichimizdagi bakteriyalarga kerak. Tushundingizmi? Mol qo'yingizga biror marta po'choqni artib olib berganmisiz? Yoki hamma narsa. O'shalar po'choqni yaxshi yeganligi uchun mol qo'yi birortasini ichi qotmaydi. To'g'risi mana, chunki kletchatka ichi qotishiga bermaydi. Birorta mol qo'yi jigarini yog' bosmagan. To'g'rimi yo'qmi? Birortasi ochki taqmagan. Aytmoqchimanki, ichi yaxshi kelsa hech kimda hali aytgandek mana bu qabziyat, to'g'ri ichidagi onkologiya boshqa narsalar bo'lmaydi. Mana sizga tayyor. Ertalab kechqurun salatingizga qo'shing, mastavalarga qo'shib yuboringlar, moshxo'rdalarga qo'shib yuboringlar, ozgina sovutib turib, tushunyapsizmi? Ja o'zini icha olmasangiz kefir bor, qatiq, o'zbekning qatiqi. Qo'shingda ratsioningizni yana ham boyitib bering. Homilador, emizikli farqi yo'q. Buni endi hammaga bersanglar bo'ladi. Yosh ichi qotayotgan bolalardan boshlab hammasiga tavsiya qilsanglar bo'ladi. Probiotik bilan deb qo'yibdi o'zi, kletchatka mana. Ichi sassiq hidli keladigan bolalaringlar bor mana, shiraxo'r bo'lganligi uchun. Mana sizga bu masalaning yechimi. Navorot terisi ham chiroyli bo'lishni boshlaydi. Tavsiya qilaveringlar. Ortganini buni chaplab yuzingizga maska ham qilib olsangiz. O'zi любой produksiyangiz piyalani tagida qolib ketdimi, rakovinaga to'kib yormanglar. Chapling. Tushundingizmi? Nima qolib ketsa ham, u kofe bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, reshi bo'ladimi, yuzingizga maska qilib ketavering mana. Kechqurunga. Shunda qangi o'zgarishni boshlaysiz.